assalomu alaykum qadri baland obunachilarim sizlar bilan yana men muxbir qiz bugun ham sizlarga yurtimizdagi xabar va yangiliklarni yetkazmoqchiman demak bugun dasturimizda sabzi ekib ikkiyuz tonnalik hosil olgan qashqadaryolik yigirma bir yoshli qiz haqida to'xtalamiz navoiyda kobalt yuk mashinasiga urilishi oqibatida haydovchi va uning otasi voqea joyida halok bo'ldi londonda metro stansiyasining yonida portlash yuz berdi rossiya poytaxtida tabiiy ofat yopirildi endi esa xabar va tafsilotlarimizning to'liq tafsilotiga o'tamiz sabzi ekib sakkiz tonna hosil olgan qashqadaryolik yigirma bir yoshli qiz haqida qashqadaryo hokimi kitob tumanining chegara qishlog'ida bo'lib xalq vakillari bilan ochiq muloqot o'tkazdi viloyat hokimi yig'ilganlarga yigirma besh sotix yerga sabzi ekib sakkiz tonna hosil olgan nishonlik yosh qiz haqida hayratlanib gapirdi viloyatimiz rahbari shunday so'zlarni aytdilar bizda yer ko'p adirlik ko'p shu yerlardan unumli foydalanish o'zimizga zamin yarataylik tepasi xudodan pasti bandadan tomorqalardan to'g'ri foydalansak viloyatimizda kambag'allar soni kamayadi sabzi kartoshka uzum olma barcha meva va sabzavotlar ekishimiz kerak masalan nishonda yigirma bir yoshli bir qizga yigirma besh sotix yer beruvdim sakkiz tonna sabzi oldi hokim buva endi samarqandda borib karam ekyapman dedi qoyil hayratda qoldim yoshlarimizda bo'lgan shijoat meni aynan mana shu hayratda qolishimga sababchi bo'ldi aynan qiz bola bo'lib hali yosh bo'la turib ichidagi ishtiyoqni işte işte ko'rib men juda ham hayratga qoldim azizlar juda juda nima deydi bizni yurtimizda ham mana shunday yoshlar ko'payishini tilab qolgan bo'lardim dedi Uh, viloyatimiz rahbari aynan uh, mana shu hayratda qoldirgan yosh qiz aynan mana shu shijoati tufayli mana hokimimizning nazariga tushdilar hamda hozirda uh, karam va yangi tadbirkorlik boshlayotganini ma'lum qilganini hayratlanib aytdilar azizlar endi keyingi xabarimizga o'tamiz navoiyda cobalt yuk mashinasiga urilish oqibatida haydovchi va uning otasi voqea joyida halok bo'ldi navoiy viloyati konimix tumanida aynan mana shu nima deydi avtohalokat sodir bo'ldi transport hodisasi sodir bo'ldi deya xabar qilinmoqda bunga asosiy aybdor rulda charchab uxlab qolgan cobalt haydovchisi uxlab qolish oqibatida rul boshqaruvini yo'qotgan va boshqaruvni yo'qotib o'sha qarama qarshi yo'lga chiqib ketib chiqindi tashuvchi mashinaga borib urilgan hamda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan azizlar e'tiborni yo'qotmaslik kerak aynan yo'lda yurganda endi keyingi xabarimizga o'tamiz londonda yong'in sodir bo'ldi aynan bu twitter e konfederatsiyasi qayd etildi aynan u yerda uchta tijorat binosi temir yo'l stansiyasi yaqinida to'rtta vagon va telefon butkasi yonmoqda xabarlarga ko'ra aynan hozircha jabrlanganlar soni ma'lum qilingani yo'q keyingi xabarimizga o'tamiz azizlar rossiya poytaxtida tabiiy ofat yopirildi yigirma sakkizinchi iyun kuni tushdan keyin moskvaga tushgan kuchli shamol va yomg'ir tufayli poytaxt ko'chalarini suv bosdi Yeah, aynan mana ko'rib turibmiz mana shu holatni aynan yurtimizda mana shunaqa holatlar yo'qligi shukur qilib yashashimiz kerak e, to'zonlar shamollar tufayli rossiyaning ko'chalari hattoki yurib bo'lmaydigan holatga tushdi mana ko'rib turibsizlar hattoki binolar qulashigacha bo'lgan videolar e, internetda shov shuvlarga sabab bo'ldi bugun ham mana shu videoni men chiqarishimdan maqsad chunki e, bu nima deydi rossiyada bo'laditgan mana shu shov shuv mana shu axborotni sizlarga yetkazmoqchi bo'ldim aynan mana shu holatni suv bosgani va binolar inshootlarni suv bosib ko'p qulab tushganligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tilgan aynan hozircha jabrlanganlar soni aytilganicha yo'q aniqlanganicha yo'q endi to'liq ma'lumotlarni berib borishadi degan umiddamiz azizlar o'zingizni ehtiyot qiling aynan hozir o'zbekistonda ham koronavirusning koronavirusningh shtami aniqlandi aynan bu kasallik juda ham og'irligi aytilmoqda shifokorlarimiz tomonidan iltimos azizlar o'zingizni ehtiyot qiling va niqobsiz ko'chaga chiqmang albatta sizlar bilan qisqa fursatlar ichida muxbir qiz bo'ldi obuna bo'lishni unutmang lak bosish